Assalomu alaykum hammaga. Chery Arrizo mashinamiz. Bu video negativchilarga, bu mana mashina 30 mingdan ziyod yursa to'kilib ketadi, sochilib ketadi deganlar uchun. Так, mana mashina. Yaqinroq. Mana 215 738 ta yurgan. Mana идеальный состояние da mashina. Qani, nima deysizlar endi? Bunaqa mashinalardan bitta emas bizda. Mana коробка si o'zini заводской коробка si, motori mana hali biron marta motori yechilmagan. Endi nima deysizlar? Nima bahona endi? Shuning uchun yozib, bitta narsani gapirishdan oldin odam sal buni o'ylab keyin gapirishi kerak.